Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Knyazik. Ushbu videorolikda biz hamma intiqlik qilib kutgan, qidirib topolmagan Grox GT'lari modini ko'rsatamiz. Albatta bu mod Bedrock uchun bemalol 100% ishlaydi deya olaman. Bolalar, video juda ham qiziq bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin like va kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Qo'llar o'tirib olinglar, yeb ichgan narsa olib kelib olinglar. Xullas, men boshladim. Короче, bolalar, qaranglar. Mana yerda birinchi bo'lib mana kiramizda hamma jitalarni terib chiqamiz mana yerdan. Hop, hop, bu nima edi? Interlist, bu ham jitel. Hop, hop, hop. Или mana yerdan bitta mana. Mana yerda дробовик olib olaylik. Asabga tekkan paytda qaranglar, birinchi bo'lib ovoz balandmi? Ovoz baland, qaranglar. Birinchi bo'lib bu oddiy qulvatchi jitel. Manga nima dedi? So'kinmaymi, horami, mehacha? O'qlab olaylik. Qaranglar, ikkinchi jitelimiz. Voy! Bu anavi bolalar, bu nima deydi? Короче, ham gey, ham fohisha jitel. Bu ham biza din. Yo'qolay berkana, yo'qol. Ko'zlarimga ko'rinma. Короче, keyingi jitelga o'tamiz bolalar. Bu yerda barcha jitel bor. Hammasi bor. Voy vo. O'sha mashhur anavi-ku. Nima deydi? Hozir bolalar. O'ldirib tashlaylikmi? Semiz. Hop, o'qlab olaylik. Va mana bu nima deydi? Play Pillager. Voy. Oh. Oh. Bu anavi Disneyani nima varianti? Pillager varianti ekan. Eshitgan bo'lsam, voy. You've been cheating on me. Uydu. Bu anavi yig'loqi-yu. Hallarda. Why'd you do that? Dinna. Короче, mana keyingi jitelimizda. A, bu subscribe jitel, ya'ni obuna bo'ling deydigan jitel. Qochadi. Why'd you do that? Help me deb qoladi oxiri. Короче, qaysi kelavering mana. O'ylayman, mana keyingi jitelimiz. Voy. Eng mashhur jitel. Aa. Ha. Ha. Oh. Valla yana bitta jitel bo'lishi kerak edi, adashmasam. Bitta jitel qolib ketdi chog'da. E, o'zi bor yo'qshimi? Dream jitelgacha bor ekan oxiri. Ha. Valla juda ham zo'r. Bedrock uchun juda ham mos. Bu modni men bemalol Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Telegram kanalim esa mana qarshinglarda chiqdi. Mana shu Telegram mana shu kanalni qidirasizlar, bemalol chiqib keladi, qo'shilib qo'yasizlar. Va ana nima deydi, shu jitel modi birinchilikda turgan bo'ladi agar bir ikkita mod taylaman. A few moments later. Короче, gapni eshitinglar. Qariya, bezmiya, to'poy va semiz. Sizlar endi dagonni o'ldirib kelasizlar. Mangacha bu kirma. Kirma dedim, bari. Haqini topsan. Qani? 2000 years later. Короче, bolalar, video yoqqan bo'lsa like bosinglar, kanalimga obuna bo'linglar. Sizlar bilan Knyazik sog' bo'linglar. Agar shu video 10 ta like yig'adigan bo'lsa, mana bu qurol modni ham mana Groxda shaxsan o'zidan ana birga bir ko'chirilgan Bedrock uchun mana shu qurol modni ham Telegram kanalimda taylab qo'yaman. Xullas, hammaga yoqimli kayfiyat bolalar. Hammaga xayr, sog' bo'linglar.